Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayevning rasman bitta farzandi bor, o'g'li Timur. Nursulton Nazarboyevning bolalaridan farqli o'laroq, bu haqda deyarli hech narsa ma'lum emas. Hatto internetda atigi ikkita fotosurati bor xolos. Ochiq ma'lumotlarga qaraganda Timur To'qayev 39 yoshda. Otasi prezident bo'lgan yili u familiyasini Kemel deb o'zgartirgan. Ozodlik radiosi va Nastayashiye vremya qo'shma surishtiruvida aytilishicha, Timur Kemel 7 yil oldin Rossiyadagi qurilish shirkatining direktorlar kengashi tarkibida bo'lgan. Mazkur shirkat Moskva viloyatining Simki shahri stadioni o'rnida mahalliy aholi noroziligiga qaramay turar joy majmuasi qurgani ortidan tilga tushgandi. Shuningdek, Važni istoriya nashri jurnalistlari Kichik To'qayevning Shveytsariyada ko'chmas mulki borligini, Aleksey Navalniy jamoasi esa u Moskvada muhtasham kvartira sohibi ekanini aniqlagan edilar. Bir yil muqaddam Timur Kemel bobosi Kemel To'qayev nomidagi xayriya fondi rahbarlaridan biri ekani o'rtaga chiqdi. Jurnalistlar havola bergan ushbu tashkilot sayti ayni paytda ishlamayapti. Saytda qayd etilishicha, Qozog'iston prezidentining o'g'li ko'chmas mulk va texnologiyalar sohasida ham tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadi. Turkmanistonning amaldagi prezidenti Sardor Berdimuhamedovning rasman 4 farzandi bor. Otasi va bobosi Gurbanguldan keyin sulolaning eng mashhur vakili bo'lmuş to'ng'ich o'g'lining ismi Kerimguli. U 21 yoshda bo'lib, safarlar va dam olishga chiqqanlarida otasi va bobosiga hamrohlik qiladi, shuningdek, go'yo bobosining qo'shiqlariga musiqa yozadi va kliplarda ham suratga tushadi. Kerimgulining siyosiy ambitsiyalari haqida hozircha hech narsa ma'lum emas. Biroq Kerimgulining otasi Sardor Markaziy Osiyo prezidentlarining farzandlari orasida eng omadlisi. U otasi Gurbanguli soyasida davlat rahbari kursisida o'tiribdi. Bu mintaqada prezident hokimiyatni meros tariqasida o'z bolasiga topshirgan birinchi holatdir. Mustaqil ekspertlar va jurnalistlar Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonning to'g'ich o'g'li Rustam Emomali ham yaqin orada otasi o'rniga hokimiyatga kelishini bashorat qilishmoqda. Rustam 35 yoshda va 17 yildan beri davlat xizmatida. Yosh va omadi chopgan siyosatchi hozirda Dushanbe meri va parlament uy palatasining raisi, ya'ni de yure mamlakatning ikkinchi odamidir. Tojikistonda prezident iste'foga chiqqanida, vafot etganida yoki boshqa sababga ko'ra o'z vazifasini bajara olmay qolganida, uning vakolatlari o'z-o'zidan parlament quyi palatasi raisiga o'tadi. Emomali Rahmonning jami 7 qizi va 2 o'g'li bor. Uning 2 qizi ham ko'zga ko'ringan siyosatchi va davlat mulozimi bo'lib olishgan. Masalan, Ozoda Rahmonova davlat rahbarining ijro apparatiga rahbarlik qiladi. Ruxshona Emomali esa Tojikistonning Buyuk Britaniya va Shimoliy Irlandiyadagi elchisi. Yaqinda Ozodlikning tojik xizmati Emomali Rahmonning 5-chi qizi Parvina dori-darmon imperiyasini barpo qilganini aniqladi. Fat Pharma deb nomlangan ushbu shirkat Tojikiston farmatsevtika bozorida yetakchilik qilmoqda. 6 yil davomida u Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi tibbiy tashkilotlarga dori-darmon yetkazib berish bo'yicha davlat bilan 5,5 million dollarlik shartnomalar imzolagan. O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva esa hozircha mamlakatning ikkinchi odam bo'lmasa ham, davlat rahbarining administratsiyasida ikkinchi, ya'ni otasidan keyingi shaxs ekani aniq. U rasman Shavkat Mirziyoyevning yordamchisi etib tayinlanganiga uncha ko'p bo'lgani yo'q. Saida bunga qadar O'zbekiston prezidenti ofisida kommunikatsiyalar va axborot siyosati shubasi mudiri bo'lib ishlardi. Xuddi shu maqomda Saida Mirziyoyeva Nyu-Yorkda BMTning suv resurslariga bag'ishlangan konferensiyada ma'ruza qilgan. Umuman Saida rasmiy uchrashuvlarda dambadam ko'rinish beradi. Nutqlar irod etadi, mamlakat bo'ylab va xorijga ish safarlariga chiqib turadi. Obro'-e'tibor oshgani sayin uni marhum prezidentning mashhur va nufuzli qizi Gulnora Karimovaga qiyoslaganlar ko'paymoqda. Saida Mirziyoyevaning hozirgi lavozimi otasi uni o'ziga voris etib tayinlagandan darak bo'lishi mumkin deya taxmin qilmoqda kuzatuvchilar. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarovning 4 farzandi bor. Ulardan eng taniqlisi o'g'li Rustam. Rustam bir necha xorijiy safarlarda otasiga hamrohlik qilgan, mamlakatga kelgan rossiyalik sportchilarni kutib olgan. Jangovar harakatlardan jabr ko'rgan Botken viloyati aholisiga insonparvarlik yordamini olib borgandi. Lekin bu hali hammasi emas. Faktchek nashri surishtiruviga ko'ra, Japarovning o'g'li nomida bir necha shirkat bor. 2 yil muqaddam deputat Doston Bekirshev prezidentning o'g'li deputatlikka nomzodlar bilan uchrashadi va siyosiy partiyalardan birini qo'llab-quvvatlaydi deya bayonot bergandi. Prezidentning o'zi esa Rustam uning topshirig'iga ko'ra mamlakatga investorlarni jalb etish va Issiqko'lda dam olish markazi qurilishini nazorat qilish bilan shug'ullanishini aytadi. Yaqinda Politklinika nashri jurnalistlari Rustam Japarovning Issiqko'l bo'yidagi ko'chmas mulklarni noqonuniy legallashtirish bilan bog'liq jinoyat ishi figuranti bo'lmuş tadbirkor Aleksey Konyev bilan aloqasi borligini aniqlagan edi. Keyinroq Klub nashri OCCRP hamda Timirov Life birga surishtiruv o'tkazib, prezident o'g'lining do'stlari xitoylik yomon nom chiqargan tadbirkor
Habibulla Abduqodirning sheriklari ekanini fosh etishdi. Jurnalistlarga ko'ra, Habibulla Abduqodir Markaziy Osiyodagi yashirin noqonuniy yuk tashish tarmog'ining asoschisi hamda Qirg'iziston bojxonasi sobiq mulozimi Raimbek Matraimovning qudasi bo'ladi.